Assalomu alaykum. Keskaniga kestirib keldim deyapti yana. Mana Muhammad Ayub tug'ilgan kuni bugun ashunga shamlar yoqib, tortni Yo'q, bezatdik. Qachondir borgan ekan. Mana Ana shunga. Bildingmi? Zo'r narsa qo'ydik. Zo'r tort oldik. Olib borasan dedi, Rosa chiroyli bildingmi? qilib anaqa qilib. Bo'linglar, o'chiringlar, bo'linglar, bo'linglar. Mironbek Muhammadayev. Va, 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 va. Bilmadim, telefon qilaman. Ana. Muhammadayevni bitta chiroyli qilib olib qo'ying-da. Hozir yana ko'rsatadi. Yana, ya? Va hozir tozaladim-ku men. Voy, mayog'ini ham toshib ketibdi. Ochib oldingiz. Pampersi yo'qmidi? Va hozir tozalab olib borib qo'ygandim. Qaranglar. Endi qilayotgan ekanda. Yap. Mana, qo'lni. ol, ol, ol. Bajaryapti. Uyda. Ikkovsini ham ol. Bo'ling. Qo'llariga qara, qo'llariga. Muhammadayev, Pufti. bo'ling. Imronbek. Imron Imronbek pufti. qiling. Olasan? Ana. Voy bali. Yoq beraman. Keling, men kiritib olay, Imronbek. Deb, deb. Fukiling, fukiling. Bayog'iga fuqiladi, shamga fuqiladi. Oyog'im Mana, qo'yib bor, o'chirib qo'y. Haydi. Voy, ana bitta yoq beraman. Mana birda o'chirib. Bunday turing. Bu qarang, birda o'chirib qo'ying. Fukuling, fukuling, fukuling. Muhammad bizni qarang, bo'ling, bo'ling, qarang. Mana uni, mana uni, mana uni, mana unga. Fukuling. Bo'ling, mana unga. Qo'lini devaring. Fukiling. Ya, siz Ana. Voy, ana Imronbekka ham bitta yoqamiz. Yo'q, yalamaydi. Imronbek uyda varing. Sudab qo'ying. Ana Yalaydi. qo'lini art. Qo'lingni artma. Yalab ol. Aql, aql. Bo'ling, bo'ling, fukiling, fukiling. Fukiling, oqib ketdi. Fukiling. Yo'q. Ana. Bo'ldi.